Barchaga assalomu alaykum, azizlar, sizlar bilan Vladcraft va King Blade. Bugun biz Minecraftda, lekin o'qdan epik narsalar beradi. Maqsadimiz esa Ender Dragonni yo'q qilish. Barchaga assalomu alaykum, azizlar, sizlar bilan King Blade. Bugun bizning maqsadimiz Ender Dragonni zabt qilish. Aytgancha, epik narsalar esa o'tdan epik narsalar beradi. Ha, aytgandek, kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Biz boshladik. Qani, boshladik. O't ko'pmi bu yerda? Epik narsani olish kerak tezroq. Suvga nimaga tushdim, epik narsalarda qotib qolyapti Minecraft. Nimagadir ololmayapman men. Mana bu o't qochib ketyapti. Mayli, qo'lda uramiz epik narsalarni olish uchun ham. Epik. Qancha epik narsa berdi? Bilmayman. Voy bu, nima epik narsa bu? Juda zo'r-ku. Hoziroq bizlarga temir qilich yoki olmos qilich kerak. Nima, o'zimni o'zim zaharlayapman. O'tlar qayerdasizlar? Buni o't qo'yasan. Somonni olish kerak, bo'lmasa chiqib ketadi bular. Epik narsalarni oladi, tezroq, tezroq, tezroq. Aytgandim-ku bular chiqib ketadi deb. Men zaharlanyapman, o'ltira olma. Yuqorida yana bitta joy bor ekan. U yerda ham otxona bo'lishi kerak edi shekilli. Bu set qayerdan keldi o'zi? Izumrud blok. Yana aytmasa, qishloqni yonidan spawn bo'lgan ekan. Uzoqroq qilib yubormasang bo'lmaydi shekilli. E, ko'zing ko'rmi, yur. Menda sunduq paydo bo'ldi. Sunduqning ichida narsalar bor ekan. Yo'q. Ё-моё. Yumli koshmar. Nozir. Shoshma, ozginagina epik narsalarni olish kerak. E, bu yerda sunduqning ichida narsalar bor ekan. O'tdan sunduq olsang bor-ku, sunduqning ichiga qarab ko'r, ichida narsasi bor ekan. Mana bu sunduqda ham narsa, o temir qilich. Menga ham olib qo'y temir qilich. Kel, o'zing kel. Temir bormi? Temir bor. Yana ovqatlarni ham olib olamiz. Menimcha mana bularni Bo'ldi, endi bularni qo'lda yoymaymiz-dagin. Qilichda yoyamiz. Wow, olmos topib. Mana bu yerda otlar makoni bor ekan. Endi Mendan yoyaman. neferit. Neferit. Лопатка. Menga yana bir rangga ham berdi. Faqat la'natlangan ekan. Endi nima qilaman? La'natlar bo'lsin. Умный blok, oltin, топор da yoyaman bularni. Yo'q. Nima bo'ldi? Endi boshimdan chesilmaydi mana bu yaramas. Neferit. Yo'q. What firework? Menda olmos Yechib bir rangga bo'lmaydi bor. endi buni. Yo'q. Endi buni ham yechib bo'lmaydi. Firework bor, firework. Lekin elita. Totem va nezritli narsalar. Wow! Незерит лопатка. Hoziroq men o't topishim kerak yana. Menga ham olib qo'y o't. Yaramas. Qilich. Endi menda qilich ham bor endi. Bu qilich menga kerak emas. Endi men Chaylami bu? Wow! Mana Temirchining bu uyi emas. Shekilli emasmi? Firework. Menda ham firework bor. Bilsang. Faqat menda элитра yo'q ekanda, элитра. O, YouTube, Верстак. Nimalar berdi? Cry portal. Незерит blok. Menga nimalar kerak? Non yesam Endi bu bo'ladi. kerak emas menga. Sunduq ichida narsalar bo'ladi dedingmi? Ha. Ko'raylikchi. Hech nima ham yo'q-ku. Ozroq menga верстак va Kerak emas, kerak emas. Bu ham kerak emas, bu ham menga kerak emas. anvil bor ekan menda. Lekin kitob yo'qda. Obsidianni olib yuraveraylik, mayli. To'g'riga chorlashib qoldim. Bu sehrlash stol kerak emas, bu ham kerak emas, bu ham kerak emas. Bu yerda o'tlar juda ham oz ekan. Temir qilichni nima qilaman endi? Temir blok va yana Bu bir yerda sunduq narsalar. bor ekan. O, non. Epik narsalar nurim bermayapti. Shuni aytaman men. Hamma otlarni yoyding shekilli, epik narsalarni cho'z. Nimaga menda epik narsalar yo'q? Yana mana shu yerda O'chib turinglar. Ularni yedinglar-ku. Yo. Menimcha bu yerda otlar oz shekilli. Bu yerda otlar juda Yana oz. qishloqni odamlarni ham ko'rmayapman. Men Yana ot yo'qmi? Bittasi bor ekan. Voy, pek narsalar. No, bir rangang bor ekan, nimaga aytmaysan? Menda bir ranga yo'q. Элитра bo'lsa ham yeshma emasdi. Netherite aslahang bor ekan-ku, menda yo'q. Men otdan oldim uni. Hamma epic narsani Mana qilib turibsan. senga biranga olib qoldim man. Qani, tashla. Nima? Temir lekin. Nimaga temir? Sunduqdan oldim uni. Mana shu ikkita sunduqdan oldim. Hech nima ham yo'q-ku. Oldim deyapman-ku. Ot nimaga juda oz? Yo'qmi otlar? Mana topdim. Shu yerdami? Sas eshitilyapti. Oh, yana orqamda ham bor ekan. Voy voy! Voy bu! Sen shu yoqdagilarni hal qil, men esa bu yerdagilarni. Bu yerda TNT ham bor ekan. Netherite biranga. Nima? Netherite planga topding? Chestplate. Topdingmi? Ha, Otni qayerdan olyapsan sen? Shu Netherite'ni juda ham yaxshi ko'raman-da. Qayoqdasan? Ha, bu yoqdamisan. Menimcha Epic narsalarga cho'milamiz. Qotib qoldim. Epic narsalarni ko'rib Minecraft'im qotyapti. Nimaga qotadi? Menimcha narsalarni tash. Netherite pranga. Chestplate'mi yana nima? Bu emas. Netherite кирка berdi menga. Vau. Tashlab yuboramiz, tashlab yuboramiz. Kerak emas, kerak emas, kerak emas endi bu ham. Bu ham kerak emas. Totemni ham olamiz. Mana menda netherite pranga bor. Kerak emas. Buni epic narsa desa bo'ladi, ha? Bu ham kerak emas. Menda hatto netherite кирка ham bor. Menda netherite pranga bor, ikkitasi. Bir emas. Menga faqat olmosli narsalar beryapti. Menga bu kerak emas, o'zimni blok kerak emas. Patta kerakmaydi. Netherite. Yo'q, iltimos, iltimos, iltimos. Obsidian. Oltin olma. Sunduq bor ekan. Nimalar berdi menga o'zi? Oltin olma sehrlangandan beri. Yana netherite лопатка berdi menga. Wow! Temirim bo'ladi. Temir kerak. Hozircha buni Qani, otlarni ko'rmayapman u. Bu yoqqa kel, mana unda narsalar bor ekan. Bu yoqqa kel. Qani? Negadir qo'lim yetmayapti. Yaramas, kim uryapti? Kim uryapti? Narsalar yo'q-ku. Ko'rdingmi? Menda netherite pranga bor. Ko'r. Menda ham bor, faqat bittasi bor-da. Menda ikkitasi bor. Ye. O't to'p. Menda netherite qilich yo'q-da, lekin. Otlar qani? Menimcha topolmayapman. Men sakrashimga qara, sakrashimga. Ye. Men mana bu yerda o't ko'ryapmanmi? Ha, yuqorida ekan, yaramas. Endi kiray portalga ketsak ham bo'laveradi. Faqat norim narsalar yo'q hali. Menda obsidian bor, demak obsidianni ishlasak bo'ladi. Yaramas, zaharlanish effekti. Judayam jonimga tegdim uni, yaramas. Endi seni epic narsang meniki bo'ladi. Menda izmurud bor, sodalashtirsam bo'laveradi. Menga ham o't qoldir, yaramas. O'zi men ham ot olmay aylanib yuribman. Otga ketamizmi yoki Nethergami? Netherga emas. Otga. Netherda nima qilamiz endi, epic narsamiz bor. Kiray portalni ham Ana qurishimiz yerda mumkin. Yana ot bormi yoki yo'qmi? Men zaharlanyapman, ko'ryapman. Ko'ryapsanmi? Oltin blok bor menda. Menimcha oltindan bir narsalar qilib olsak ham bo'laveradi. Yana epic narsa yo'qmi yoki otlardanmi? 45 ta oltinim bor. Oltinni nima qilasan endi? Shundoq ham Netherga bormaymiz. Menda olmosdan to'lib ketdi. Nima ot ovozi kelyapti? U nima ekan-ku hammasi? Epic narsalarni olali endi. Yana menga netherite maslahalar berdi kerak shekilli. Barchasini olamiz. Ye. Menga yana nima balolar berdi? Yo'q. Meni narsalarimga tegma, tushundingmi? Meni narsalarim bu. Shunday qizg'anch bo'lib ketdim. Ziqna bo'lib ketdim men, tushundingmi? Ziqnaligingni. Men ziqnaman, tushundingmi? Hech kimga bermayman. Yo'q, netherite narsalar bermadi. Yo'q, bermadi. Olmos qilich, bu kerakmaydi menga. Sunduq bor ekan. Sandiq demoqchi. Nimadir bu yerda otlar yo'qolib ketdi yana. Kitob nimaga kerak menga? Ostira deyapti. Ostrata. Netherite броня ng bor, lekin juda epik narsalarni olish juda qiyin bo'lyapti. Voy bu. Oltinmi? Buncha epik narsani nima qilaman men? Bu nima? Золото nasi. Золото narsalar yo'q. O, temir кирка, menda кирка yo'q. Olmos лопатка kerakmaydi menga. Fireball kerak. Non kerak. И nimaga qo'shilmayapti? Nimaga qo'shilmayapti? Men qo'shilmaydi. Qo'shilmaydi shekilli. Oltin ham qo'shilmayapti. Bu nimaga kerak menga? Menda temir bor edi shekilli. Netherite blok. Топор bormidi senda? Ha? Menga топор ni berib tursang, Nimaga? aslahalarimizni nezeritlab olamiz. Nezeritlab sendan netherite blok. Menda ham netherite blok bor. Bunda hammasini menga tashla. Obsidian bor ekan. Yo, bu tomonga tashla, mana shu yerdaman. Qanisan? Mana, orqangga qara. Tegma menga. Mayli, narsalarni tashla. Netherite топор qilib olaman men. Yo, sen menga ber. Yo'q, o'zim hal qilaman. Во, bitta стак netherite. Sen menga Bu yerga tashla. qo'y, bu yoqqa qo'y, bu yoqqa qo'y. Yaxshi, menga топор tashla deyman-ku. Men o'zim qilmoqchiman. Menga топор kerak, топор. Bu kerakmaydimi? Bu kerakmaydimi? Bu kerakmaydimi? Menga топор kerak bo'lgani. Unda топор da hatto Menga lapis lazuri tashlab. Lapis lazuri. Nima qilasan uni? Sexlamoqchiman. Ushla. Верстак. Menimcha sexlanmaydi, sexlangan. Bu o'zi qaytib keladigan. Menda temir blok bor, demak, o'zimga mana bunday narsani yasab Menimcha qaytib olaman. kelmaydi. Tayyor, endi nezeritlab olsak ham bo'ladi. Menimcha qaytib kel. 1 hour later. Sen tez bilasanmi? Yo'q, nima qilyapsan, urma meni. Sen tez bilasan. Mayli, olmos qilishni sexlashga yetmadi, shuning uchun netherite броня larda yuraveramiz. Mana ketdik, portalni qurish kerak. Endi men elytrani qanday qilaman? Bilmayman, buzimiz la'natlangan. Yaramas-da yaramas. Ketdik, oltin olma ye. E, menga elitra ham bergan, ikkita elitra. Berdimi? Kiydingmi? Mana endi. Ye. Kiyib bo'lmadi. Kiyib bo'lmadi endi buni. Meni ham menda ham kiyib bo'lmayapti. Mayli, shundoq ham yutamiz. Meni топор imni ber, yaramas. Ichkariga kir. Ye. Katta spawn bo'ldik. Yana bu yerda ot ham bor ekan. Menda blok bor edi shekilli. Tepaga ko'tarilish kerak. Ender marvarid yo'qmi senda? Night visionni yo'q. Yo'q demoq. Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando, não perde a razão. No batidão, só pura tentação. Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa. Xola. Bot. Капец. Yo, endi uni dragonni kristallar qal. Топор bilan olib kerak. Men топор imni ber. Топор im zo'r sehrlangan edi. Netherite ladingmi uni? Yo'q. Netherite qilishga netherite yetmay qoldi. Hozir. Xo'sh, olovli aspekt endi bu yoqishi kerak. Men nimagadir ucholmayman. Yaramas, nimagadir ucholmayapman. Yo'q qilish la'nati. Bu mana bu. Mayli, yoy Ender Dragonni. Serverni ishlatolmayapman. Mana bu Kerak emas, Ender Dragonni yoy. Endi O'lib ketishni xayolingga ham keltirma. Endi uchgandim. O'lsang o'ldiraman. Men seni o'ldiraman. Mana bu yerda bittasi. Yaramas bo'ldi. Endi bu serverni tashlab yuboraman. Desam Nima? ishonasan? Hozir. Ender Dragon bachcha, bu tomonga kel. Bunda blok yo'q. Qilma, iltimos. Yo'qadimi senga shu? Yaramas. Uchmoqchimi? Kelsangchi yaramas, bot. Ha, mana keldi. Voy Ender Dragonni. Men uryapman faqat. To'ti! Deyarli jonim ketmadi-yu. Endi uchgandim, ha, топор. Bu tomonga kel. Ender Dragonni yoyish, faqat men o'ldiryapman Ender Dragonni. O'tsangchi yaramas bot. Mana shu bilan yoyaman. Tushundingmi? Sen hozir menga gap qaytargan bo'ldingmi? Yoyaman endi Dragonni. Menmi Ender Dragon? Uchiribman. Yes! Men tirik qoldim. Yoy Ender Dragonni ozgina joni qoldi. Men yoyaman. Tushun. Och. Men nimaga urasan? Tushib ketyapman bloklar Nimaga ustidan. uryapman? Meni kimdir uryapti. Deyarli ozgina joni qoldi. Yoydim. Yoydim, yoydim, yoydim. Ender Dragon bilan masala hal. Kim uryapti meni yaramas? Portal ochildi. Yeah! What? Ye, tushib ketmadim. Mayli, kel. Jonli efir, ya'ni nima deydi? Qara kirishga. IQ cheksiz odam shunday qiladi. E. Wallah. Yaramas, endi uchgandim. Qara kirishga. Vacha! Ye. Kirmadim. Endi kiraman. Yo'q. Olg'a portalga. Endi yo'yamiz buni. Mayli, yo'ydik bo'lsa ham bu tomonga kel. Obunachilar bilan xayrlashib qo'yaylik. Yoqtiroq tushirib yubor, suvga tushib. Yoqtiroq tushir. Mayli azizlar, xullas bu Ender Dragonni yakson qildik. Otdan epik narsalar modi kerak bo'lsa Telegramda. Telegramga havola esa video ostida. Video ostida esa video ostida. Xullas tushunadinglar. Hamma ostida. Kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasa qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yinglar. Nima bo'ldi? Ey!